Assalomu alaykum. 571 muxlislari, kelaverasizlar, yangiliklar kelgan. Bari man bor, fayz barakat. Tamdan kelish, shuni kelsalar 571. Yangiliklar fotalashdim. Vacha yukni qara, yukni. iPhone'lar jamiksi, AirDC 16, 17 hammasidan bor. Bozorda nomer 1 telefon burishmiz. Bizdan kattasi yo'q. Buncha assortiment bozorda yarmini yig'sa ham buncha assortiment chiqmaydi. Hop, рабочий desalarni, yangi desalaringni hammasidan bor. Planshetlar deysizlarmi? Nima kerak sizlarga? Narsa savdo, hamma narsa bor. Buncha assortiment yo'q. Sababini qilganmiz, ota-onadan duo olganmiz. Alloh rizq barakotimizni to'kin sochin qilib bergan. Ko'raverasizlar, kelaveringlar, narsa savdo ishlayapti.